Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Mana bugungi videomizda mana ish jarayonlarimiz davom etyapti. Mana bu 100 kvadratdan ko'p bo'lgan joyimiz. Shu qismimiz tugadi, hozir atkos ishlari bo'lyapti mana. Mana rekalarimiz qo'yganmiz va tandirxonaga hozir chornavoyga o'tdik. 300 oylar tugadi hamma joyi. Tandirxonaga o'tdik. Bu ham 50-60 kvadrat chiqadi. Balalli 3,5 metr. Bu qismimiz tugadi to'liq. Hozir atkoslarini olib, keyin derazalarni tozalab, to'g'rilab beriladi. Hammasi kakvalojni bo'ladi. Etap-etap bo'ladi. Va darvozaxonamiz qoldi. Bu yerda mehmonxona, bu yerda 3 xona, 2 xona koridor bu. Va mana bu qishki zimni uyimiz ham tugadi. Kalalari bordi mana atkoslari. Atkos qismi bo'ldi. Bu yerlarga ham bordi hozirroq tugatdik. Mana bu yerlarimiz ham to'liq tugadi. Hozir tandirxonaga ishimiz davom etyapti. Havo juda ham go'zal, issiq. Sal shamoli bu. Kimda qanaqa savol takliflar bo'lsa, kommentariyada kutamiz. Hammaga omad. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang azizlar.